Abone bo'lmaganlar, podcast'ni bosib, like'larni bosib tursalaring. 2010 yil Matiz MX'ini, MX18 ekan. 27 ming Spark oling degan obunachilarimiz bor edi. Mana tozasidan kraskasi. Shu bozor tashqaridan davom etyapmiz. 2014 yil Cobalt'imiz. Supportda kraskasi bor. Mashinani mana 2011 Epic oling deb yozgan obunachilar bor edi. Nexa 2 tozasidan minaman desalar, mana qirilmagan, urilmagan, yirtilmagan degan joyda obunachilar davom etyapmiz. 2011 yil Spark avtomashinasi. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Reklamacha bor edi. Sirdaryo viloyati Guliston shahriga yaqin joyda, Guliston tumaniga ketaverishda, Yulduz mahallasida katta yo'lga yaqin joyda 14 sotix uchastka surishda sotilmoqda. Gaz, svet, suv, Wi-Fi'lari bor ekan. Telefon nomerlari 91-508-2691 ga aloqa chiqib, danlilarni so'ravorasdan narxlari bilan kelishib o'zlaring ko'ravorasizlar aziz obunachilar. Mana shu 17 sotik kanal ustida yo'l bor. Hop, aziz obunachilar, sevgilidan davom etyapmiz. 2010 yil Matiz MX'imi, MX'imi bu aka? Matiz MX, polni kraska bo'lgan, motorlarni ham kapitalni remont qilganman deb turibdi mana. $300 oshiq pul ketar ekan kapitalnisiga, gazlari bilan ekan mana. Moy boyi yemaydi, belkor akkumulyator. Choklari ham o'ziniki shunda. Germetikalar ham o'ziniki, 4 tona ichgan holatlari. Probegi qotib qolgan deyapti. Balonlari yaxshi, temir diskada kalpaklar taqilgan. Salonlari rul almashgan. Cobalt rulmi shunda, sidenalarga chixollari qo'yilib, avto sistemalarigacha bor ekan. Kolonkada mana gaz balon 65 talik. Telefon nomerlari yozamiz. 3000 qancha dedingiz aka buni? 3400 kami bor. Variantlar ki? Yok, mantıklı. Pulu yetmeye kalsaydı mesela, 300-400 dolar. Kıçası mı bir ayın buraya? Fakat nakdi. Ortalar, fakat nakdi gibi mesela satanız deyip duruştu. Telefonunuz ne için? 90 törlük. 460. 22 lira. 22? 20. 22 kimlere çıkarsalar. Ben şu, Matiz 3400 kamış. Bana malibimiz 2018 eken 27 lira indi tuttuk gene bana. Telefon nomerlari yozgan, endi egasi yo'q, uni yozmaymiz. Egasi bo'lganda yozib beradi. 27000 dollar 2018 yil. Polni biklari bilan. Aziz obunachilar, Spark oling degan obunachilarimiz bor edi. Mana tozasidan kraskasi 2016. Balonlari ham yangi ekan, lekin buni yo, yangidan pastroq ekan, uzr. Gazlari bor. Kraskasini toza deb bitdi birat 2016. Mana gazlari. Qaytdan zapravka qiladi. Chiq holatlari ham toza turibdi, germetikalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu nechchilik motor aka? 125. 125 katta motor. 7900 deb turibdi aka. Kraskalari tozasidan ekan. Radnoy sidinalari ham radnoy ekan, qani mashinani tekshiring. Mana. Hamma joyi toza turibdi mashina. Rezinka foliklari bor. Chixollar sidina o'ziniki. Yaxshi. Akurat nemingan ekan, bular yaxshi zo. Kraskasi toza, shimkalari, oynalari tandirovka qilingan, balonlari yaxshi holatda. Orqa stoklar ham o'ziniki, eksklyuziv mekanikalarga yopishtirilgan. Agar sotilib qolmasa bugun 7900 kam bor deb turibdi, mexanika korobka. Kraskasi toza. Probek 130.000 yilga. 90 99 99 lik kodi bilan 411 411 0333 0333 faqat naqdga aka, variant yo'q. Variantdan beramiz. Yesichi variant ham qilib beraman aka. 100 qancha yurganda aka? 130.000 halol yurgan. O'zimizning raf nomerini yozamiz. Variant ham yesichi gaplashamiz deb. Cobalt'lar qator, Malibu'lar hammasi bor, prosta hali egalari kelmagan. Aziz obunachilar, Sergeli mashin bozor tashqaridan davom etyapmiz. 2014 yil Cobalt'imiz, metallari bor ekan, 245.000 halol yurgan deyapti aka. 99 897 187 71 71. Xo'p, Delcor akkumulyatorlar qo'yilgan, mashina gazlari bor. Mana bittadan zapravka qiladi, 3-chi pakalangan gaz ekan. Aka qancha yurgan? 245 degan tincha. Motorni holatlar qanday, ochilmaganmi? Yo'q, ideal. Moy yemaydi? Yo'q. Moy yemaydi. Kraskachi?
Qayerlarda? Kapotda bor. Faqat kapotda. Kapotda kirlar. O'ng tomon kirlar. O'ng tomon kirlo bilan kapotda kraskasi bor. Mashina lekin yaxshi turibdi. Mana bu yerlarni ham sal niyatini chaqib qo'ygan ekanda. Temir diskada zimniy zo'r balonlar, yangi pakurskalari, oynalari, bunda ham tonirovkasi bor. Chixonlar ham taqilgan ekan. Oynali elektronni ko'tariladi mana chixonlar 7 d polik. Akkuratni qilib qo'yibdi bolalar. Yaxshi mana monitorlarigacha qo'yib Pioneer. Registratorlarigacha ham bor ekan. Bagajni bu yerdan bosib ochlarmidi aka? Bosdim, cho'tani ovoz chiqmadi. Mana o'rtoqlar, 90 talik metallari bor. Mana temir metal zapaskalar ham hamma narsasi bor. Damkrat kuch ishlatgan bo'lsa kerak. Mana zapaska damkrat kuch muammosi yo'q. Xo'p, narxini necha pul dedik aka? 9700. 9700 mi? 200. 9200. Kelishadigan joy variant ham bo'ladimi aka yo'q yo'qmi? Yo'q, yo'q. Naqdga bo'lsa, mashina shahardikimi? Yo'q, Toshkent. Oblast. Yangi yo'ldanmi? Yangi yo'ldan ekan mashina. Telefon nomerlari ana 97lik 187 dan ekan. 71 71 ga aloqa chiqasizlar. Eski bratdan gaplashib, faqat kapoti bilan kirloda kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza, mana balonlari ham yangi dedik. Motor holatlari ham toza deb turibdi. 245 ming halol yurgan ekan. Bu tomonlarni ham ko'rsatib qo'ylik. Mana. Yaxshi. Bu yerlarda bitta mana yerda miyatinasi bor ekan bitta. Qolgan joylari yaxshi. Kalpak taqib olasizlar. Bitta mana kalpak tushib qopti. Zo'r. Az obunachilar Epica mana 2011 Epica oling deb yozgan obunachilar bor edi. Qorasidan 2011 103000 yurgan ekan probegi. Telefon nomeri ham 5-7-22-14 ekan. Mana ochib oling aka. Kapotlarni ko'raylik. Narxini 9000 dollar deb turibdi aka. Yo'q, bunda mana. Bu 2-2likmi motor aka? 2-4mi? 2-2lik motor ekan mana. Choklarini ham ko'rasizlar, udor yemagan, o'ziniki turibdi. 4-chi paketli gazlari bor. Mana bular ham hammasi o'ziniki ekan, yaxshi. Variantlarga yo'q aka. Aka moydan moygacha ozroq moyda alifga qilaman deb turibdi. Endi bu epikalar bilasizlar, gazga mo'ljallanmagan. Kraska holati qanday aka? Petno bor, ha? Yaxshi. Zavodskoy saka diskalarda pakurshkalari yaxshi holat. Telefon nomerlarini ham yana bitta ko'rsatib ketamiz. Lyuklarigacha bor, salonlar ko'rsatamiz. Oynalar tonirovka qilingan orqa oynalar. Chim poliklardan qo'yib qo'ydik, ko'rinishli sinalar. Xo'p, abagrifmi shunda? Abagrif chiqqan. Bular abagrif chiqqan 2011. Ha, mexanika qolib ketganmi? Registratorlar yo'q, lyuklari mana ko'rinishli sinalar emas. Lyuklari ham bor. Bagajchi. Nechtalik gaz bo'lar aka? 100 talikmi? 100 talik temir metallari bor deyapti. Lekin bunga ana propan qo'ysa rosa o'qiydi-da. Metan ham yaxshi yuradi. Mana 100 talik metallari bor. Qop, orqa holatda zapaskalar ham bor mana. Aka 9000 kami bor deb turibdi zapaskalari ham. Lekin etpetda chaqa-chuqa kraskasi bor. Yaxshi holatda mashinalar. Kimga qiziq bo'lsa, telefonlashasizlar, nomerlar yozib qo'yamiz. Variantga yo'q deb turibsizmi aka shunda? Mana mashina beraman, jentira mana beraman desa nima bo'lar? Kelishamiz. Yes uchun mashinga agar nima qiladigan bo'lsang, kelishtirib boshida gaplashiladi mashinasi. Mashina lekin yaxshi, ideal holatda turibdi. Kraska endi chaqa-chuq qaysi tomonlarda? Mana kirlarda bormi deyman aka? Mashinalarda borga o'xshab turibdi-da. Yaxshi. Qiziqsalaring, aloqangiz qayerdan edi aka sizlar? Namangan. Namangandan mashina o'rtoqlar. Aka Namangandan minib kelibdi. Perevol qanday? Papadami? Suzadikmi? Ha. Yaxshi, mazza qoraman. Mana yerlarda ham kraskasi sepilgan. Yesuchi ko'rasizlar mana shu mashina. Epica so'raganlarga. Shu epikamiz o'rtoq. Xo'p, aziz obunachilar. Nexa 2 tozasidan minaman desalar, mana qirilmagan, urilmagan, yirtilmagan degan joylardan bo'ladi. Kraskasi top toza. Mana 1.6 donsa, 5000. Super lyuks. Super lyuks konditsionerlar, rullar gidravlik, do'q tekmagan ekan nega? Qanday saqladi bular ekanlar qoyin? Yemaroylar ham mana hammasi chaqchaq, hammasi joyida turibdi. Hatto kraskalar ham o'chmabdi-yo zavod. 2015 mashina 70 qancha yurgan edi? 78 mingga yurgan. Faqat gazni qo'yibdi ekanlar, yaxshi. 3-chi pokolenya gaz, 100 talik temir metal, balonlari ham yaxshi mana, zo'r. Balonlar ham zavodga shunday chiqqanmi, qo'yilganmi? Shumkalari bor. Shumkalarigacha bor. Bitravichlarda ham Selo original Nexa 2 lariga qo'yilgan, Nexa lariga, xullas Selo
Kariyada Selo Nexa dedi. Zor. Çıxulları taze mana salafanlar taqib qo'ydi. 78 ming probek. Lekin narxini hozir eshitasizlar, o'zlaring baho beraverasizlar. Narxini qancha aytdik? Baba? 8 ming kam bor, kelishamiz. 8 ming dollardan o'tib berasiz. Variant qachi? Faqat avtokredit. Cheriz bank bo'lsalari, qissalaring ham bo'lar ekan. 15 yil. Ha, pioner kolonkalar qo'yilgan. Yili 15. 100 talik temir metallari. 100 talik temir metal muammo yo'q yazdan. Mana orqa xolatlar ham zaynab ketmayapti. Zapaskalar ham yaxshi tishi. Damkalar turishlari bor. Endi nomerlar ko'rsatib yurmaymiz. Taglarni ham ko'rsatish uchun yangi mashina. Yeha. Gulishtullar ham toza turibdi, jonivor. Variantga faqat mashina almashtiraman desa acha aka. Yo'q, unga kelishmaydi. Faqat Cheriz bank bo'lsa, naqd pulga bo'lsa kelishiladi. Telefon nomeri necha yozamiz? 94lik. 900 989 00 ga chiqasizlar. Afarmeni shu yerda bo'laveradimi yoki Xorazm borish kerak? Yo'q, Toshkentda. Mashina Xorazmniki, lekin hujjat, mujjat muammolari faqat Toshkentda bo'ladi, o'rtoqlar. Hozir Nexa 2 minaman desang, mana shu Nexa 2 obunachilar davom etyapmiz. 2011-yil Spark avtomashinamiz. So'raymiz dalillarni hozir qanaqa nima gazlari bor ekan, lekin mana 1lik motor. Germetikalarni ko'rsatib, rablo ketdi mana. Toqlar hammasi. Yechkana ko'rishib, nima qola boshladi. Motorlar qanday? Moypoy yemaydimi? Qancha yurgan? 200 ming probek. Kraska qayerlarda bor? Mana shu kirlo-da. Qolgan joyi toza. Bitta mana kirlo-da kraska bor. Balonlar yaxshi. Zavodchik diskachalarda o'tibdi. Vitravitlar qo'yilgan. Oynalar ham radno o'tibdi hali. Tonirovka ham qilmabsizlar-da? Yo, yo. Qiziqishmagan. 7 da poliklar mana. 7 da polik chiqollari taqilgan, akkuratni zo'r chiqolchalar, rangi ham zo'r ekan dizayn. Vo, Tesla monitorcha mana. Yerdan ko'rsatsak aniq ko'rinar ekan. 199 ming, yarim 200 ming ham bo'lmagan avtomat korobka, signallari abagrif. Narxini qancha aytyapsiz aka buni? 7 ming dollar. Kami bor. 2011 7 ming dollar kami bor. Kraska bitta mana chap kirlosida bor. Variant ham qo'yib berasizmi? Yo, variant. Mashina qayerda? Shahardagimi? Shahar. Mashina shahardan o'tadi. Telefon nomeringiz qaysi? Ana 33lik. Ha, o'sha. Nechchi bo'lyapti 33lik? 880 1445. Raqamga aloqa chiqasizlar, mashina shahardagi qizil rang, bitta chap kirlosida kraskasi bor mana. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarini yozib qo'yamiz.